Assalomu alaykum, do'stlar, mijozlarimiz, klientlarimiz. Xo'p, mana bizni запчасть оптом bazamiz, hamma narsa bor. Jak M3 ga oldi облицовка lar, buferlar, xo'p, yana nimalar? Mana воздушный filtrlar, GS6, Jak X200 ga mana воздушный filtrlar, bu ajoyib, ajoyib, g'aroyib. GS6larga, GS6 ga масляный filtr, Sunray, Sunray debman, pikaplarga oldi американка faralar kelgan, mana X200 ga amortizator kelgan ekan. Hop, yangiliklardan mana bir boshdan ko'rsatib o'tay. Hamma narsa bor. Sunray, M4 faralar, подшипник, bobina, hamma narsa bor ekan. Mana прокладка lar. Xullas, hamma narsa bor. Qanaqangi запчасть kerak bo'lsa, mana GS6 ga лобовой ham bor. Лобовой ham kelibdi mana GS6larga. Xo'p, Jack Sunray опорный. Xullas, mana M4 ga туманка lar, M4 faralar, korzinka передок lar, подшипник, xullas hammasi bor. Xullas, kelaverasizlar, do'stlar. Keyin pastdagi nomerlarga telefon qilsalaring, xudo xohlasa запчасть bo'yicha ma'lumot nimaki kamchilik kerak bo'ladigan bo'lsa, chiqaverasizlar, do'stlar.